Herzlich willkommen zu meinem Kanal. Siz bilen yanadan Naz Steinbock va 26-chi dars. Konun fe'li modal fe'llar turkumiga mansub fe'l hisoblanadi. Modal fe'llar maxsus fe'llar jamlanmasi bo'lib, ular gapdagi asosiy fe'lga qo'shimcha ma'no yuklaydi. Nemis tilida ular 6ta. Biz bugun ulardan biri bo'lmuş konun fe'lni ko'rib o'tamiz. Qolganlarini sekin-astalik bilan alohida-alohida darslarda ko'rib chiqishimiz mumkin. Ana endi konun fe'li asosiy gapda asosiy fe'l bo'lmagani bilan o'z oti bilan baribir fe'l. Demak, u tuslanadi gapda. İşte shundan boshlaymiz. Konun fe'lini birlik shaklida tuslanishi biz shu paytgacha o'rganib kelgan tuslanish shakllarini hammasini deyarli rad etadi, inkor etadi. Ammo bundan hech ham qo'rqish kerak emas. Bu holat bunday kelishi tuslanishi qolgan modal fe'llarga ham xos. Kerak bo'lsa, hali biz o'tgan zamonni fe'llarni o'tgan zamonda kelishini ko'rganimizda ham mana shu holatni kuzatishimiz mumkin. Ya'ni kim birinchi shaxs birlik hamda uchinchi shaxs birlikda fe'llarni bir xil tuslanishini ko'rishimiz mumkin. Hali bunga yetib kelamiz. Hozircha esa konun fe'lni ko'rib chiqamiz. Demak, konun fe'lini tarjimasiga keladigan bo'lsak, bu qila olmoq, biror bir ishni qilish vaziyatida bo'lmoq yoki o'sha qobiliyatga ega bo'lmoq degani. Hali misollarni ko'rsak, masalan ko'rib chiqamiz hozir, o'shanda tarjimasini to'liqonli tushunishingiz mumkin. Hozir biz qila olmoq deb tarjima qilamiz. Ich kann, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu notur fe'llar jamlanmasiga kiradi. O'zakda o'zgarish bo'lyapti. Ya'ni o umlatim yo'q endi. Uni o'rnini a harfi egallagan. Ich kann, men qila olaman. Hozirgi zamonda biz shu paytgacha ko'rib chiqqan hamma fe'llarimiz hozirgi zamonda tuslanishi edi. Hozirgi zamonni yaxshi o'rganib olsak, keyingi qolgan zamonlarga o'taveramiz. Demak, ich kann, men qila olaman. Du kannst, ha bu esda qo'shimchasini olyapti. Demak, shu paytgacha o'rgangan qoidalarimizga asosan, ya'ni ikkinchi shaxs birlikda esda qo'shimchasini oladi, ammo-ku o'zagida ham o'zgarish bor. Du kannst, sen qila olasan. Er sie kann, u qila oladi. Demak, birinchi hamda uchinchi shaxs birlikda fe'l, modal fe'limiz bir xil tuslanyapti. Kublik shaklida tuslanishi esa biz shu paytgacha hozirgi zamonda fe'llarni qanday tuslagan bo'lsak, qanday qoida asosida xuddi shu qoidani davom ettiraveramiz. Wir können, ya'ni qo'shimchasi, biz qila olamiz. Ihr könnt, ti qo'shimchasi, demak o'zakda ham o'zgarish yo'q. Sizlar qila olasizlar. Sie können, ular qila olishadi va sie können hurmat shakli, siz qila olasiz. Können modal fe'li gapdagi asosiy fe'lga quyidagi ikkita ma'noni, ikki xil ma'noni yuklaydi. Qo'shimcha ma'noni. Demak, bular birinchisi fähigkeit, bu qobiliyat degani, ya'ni biror bir ish harakati bajarishda sizda qobiliyat bor. O'shani bildirmoqchi bo'lsangiz, können fe'lini ishlatasiz. Ikkinchisi möglichkeit. Bu imkoniyat degani. Ya'ni biror bir ish harakati bajarishda sizda imkoniyatingiz bor. Shuni qila olasiz hozir ayni vaziyatda. O'shani bildirish uchun ham können fe'lini ishlatasiz. Ya'ni o'zbek tilidagi qila olmoq fe'li. Bajara olmoq. Ya'ni ich kann gut tanzen. Bu birinchisiga misol. Men yaxshi raqsga tusha olaman. Agar ich tanze gut deydigan bo'lsak, tarjimasi qanday bo'ladi? Men yaxshi raqsga tushyapman. Hozirgi bajaradigan harakatingiz. Yoki ich tanze gut. Men yaxshi raqsga tushaman. Demak, avval tushgansiz, hozir ham tushasiz va undan keyin ham tushasiz. Ammo siz o'zingizning qobiliyatingiz haqida gap ketadigan bo'lsa, siz können fe'ldan foydalanishingiz kerak. Men yaxshi raqsga tusha olaman. Yoki ich kann gut Fußball spielen. Men yaxshi raqs kechirasiz. Men yaxshi futbol o'ynay olaman. Ana endi qobiliyatingizni bildirish uchun siz sifatlardan foydalanishingiz muhim. Qancha aniq ifodalasangiz, o'sha ifodalamoqchi bo'lsangiz sifatlardan foydalanganingiz ma'qul. Gut, sehr gut yoki schlecht, nicht so gut, yaxshi emas, yomon va hokazo. Endi keyingi ma'nosi du
kannst hier Kaffee trinken. Sen hier bu yerde degani. Sen bu yerde kofe içe olasan. Yani bu yerde kofe bor. Demek kofe terlash mümkün. Yok, bu yerde kofe satladı. Demek şu kofeni şu yerde sen içe olasan. Şu işte sen hazır şu yerde kala olasan. Demek mümkünlük, imkoniyat. Sizga imkoniyat bor shu ishni qilishingizga. Modal fe'li hamda gapdagi asosiy fe'lning gapda kelish tartibini ko'rib chiqamiz. Xo'p, kunun fe'li gapda ikkinchi o'rinda keladi, ya'niki egadan keyin birdaniga modal fe'li keladi. Gapdagi asosiy fe'l emas. Asosiy fe'l esa gapning oxirida joylashadi. Oxiridan o'rin oladi. Biz bu fe'lni otdan keyin kelishini ko'rgan edik. Ana endi umuman olganda ikkita fe'l qatnashyapti. Birinchisi asosiy fe'l hisoblanmasa ham, ammo baribir fe'l, modal fe'l. Shunday ekan, u doimo modal fe'l ishlatilsa gapda doimo otdan keyin keladi va asosiy fe'l esa gapda oxiriga ko'chadi. Ana endi darak gapda masalan, Otto kann Gitarre spielen. Otto gitara chala oladi. Umuman olganda gitara spielen degani bu agar so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, buncha yaxshi ko'rmayapti. Gitara o'ynamoq degani agar so'zma-so'z tarjima qilsak. Umuman olganda bu musiqa asboblari bilan birga qo'llanilganda spielen fe'li bu chala olmoq, chalmoq degan ma'noda keladi, ya'ni gitara chalmoq. Otto gitara chala oladi. Bu darak gapi. Ana endi so'roq gapda biz fe'llarni tutlaganimizda so'roq shakli egadan oldinga o'tadi deb o'rgangan edik. So'roq shaklini yasaganda bu qoida hali ham ishlaydi, faqat modal fe'li egadan oldinga o'tadi. Modal fe'lni o'tkazamiz egadan oldinga. Ya'ni kann Otto gitara spielen? Otto gitara chala oladimi? Va oxirida so'roq belgisi. Kann Otto gitara spielen? Ana endi inkor shaklida esa modal fe'ldan keyin inkor yuklamasi qo'llaniladi. Otto kann nicht gitara spielen. Otto gitara chala olmaydi. Demak, bu uchinchi shaxs birlikda kelyapti iga. Demak, Otto yoki uni o'rniga er. Almashni ham, kishining almashni ham ishlatsak bo'lardi. Er kann gitara spielen. Nima demoqchiman? Xo'p, gapni oxiri, ega va kesimdan keyin keladigan shakli, asosiy fe'l hamda ikkinchi darajali bo'laklar e'tibor beryapsiz. Uch xil holatda ham o'zgargani yo'q. Bu shu holatda kelyapti. O'zgaradiganini ega va kesim. Ega va modal fe'l tutlanganlik shakli. Demak, shu ikkita holatni yaxshi o'rganib olib, ya'ni kunun fe'lini tutlanishni yaxshi o'rganib olib, shu kombinatsiyadan juda ham ko'plab gaplar tuza olishingiz mumkin. Shu paytgacha juda ham ko'p asosiy fe'llarni ko'rib o'tdik. Ular ishtirokida gaplar tuzib, mashq qilsangiz ham bo'ladi va hozirni o'zida bir qancha misollarni ham ko'rishingiz mumkin. Kannst du singen? Ashula ayta olasanmi? Ya, ich kann singen. Ha, men ashula ayta olaman. Ich kann gut singen. Men yaxshi ashula ayta olaman. Ich kann sehr gut singen. Men juda ham yaxshi ashula ayta olaman. Ich kann nicht singen. Men yaxshi ashula ayta olmayman. Ich kann nicht gut singen. Men yaxshi ashula ayta olmayman. Kann ich hier Deutsch lernen? Men bu yerda nemis tilini o'rgana olamanmi? Ja, Sie können hier Deutsch lernen. Ha, siz bu yerda nemis tilini o'rgana olasiz. Nein, Sie können nicht hier Deutsch lernen. Yo'q, siz bu yerda nemis tilini o'rgana olmaysiz.